Arzon Nexia so'raganlarga bor. Yili 99 yilida ishlab chiqarilgan Nexia 1 mashinasi. Arzonroq ham sifatli, chiroyli mashina. Nexia 1 haydayman deganlarga antennasiga necha deydi vaqi. Super gidravlika. Gazlari bor. Metan. Parolari o'rtacha holatda, diskalar chiroyli qilib sepib qo'yilgan. Bu arzon Nexia birimizni 1600 dollarga berib yuboriladi. Generalniy доверенность, любой dokument qilib beriladi. Avtosherxonga bitta like bosib qo'yasizlar. Shunaqa arzon mashina qo'yishdi. Xudo xolasa davom etaveramiz. Ko'ringlar, qiziqqanlarga salonlari ham chiroyli. Motorlarni ochib ko'rsataman. Motor, korobka, ходовойлari yaxshi, moy yemaydi. Son tremblor, gidravlika bor. Tumbalar butun turibdi. Metan gazi bor. Qiziqqanlar bosib boringlar. Oxiri 1600 dollarga berib yuboriladi. 94lik 075 47 48 nomerga telefonga chiqarasizlar. Pastga ham yozib qo'yamiz, xudo xolasa.